Hali bir voqea Afg'onistonda yosh yigitlari bir vaqtda xotinlarda faol bo'lishi sanada Afg'onistonda bir yangi voqeati Afg'on matbuot Afg'onistonda yangi bir voqeati va marinda faol bo'lishi. Bu lozim meni bilishimcha bu voqealar bir biri bilan endi taqobildan ko'ra biz birinchi biz emasmiz raimiz bo'lak mamlakatlarda ham bor hamsoyalarimizda ham shu qiyinchiliklar qanaqa ular qilibdi shu katta san'atda katta chorchubda shu nizomida shunday gap tuzatibdiki bir biri bilan yashab tinchlik bilan sizni nazaringizga Afg'oniston hukumati o'zi bu jarayonga o'zi bir moniga aylanishi mumkinmi? Negaronliklar bor, qiyinchiliklar bor. Men bu muridda uncha ochiq tavsiya qilmayman, ammo tabiiy mardimimizni, hukumatni negaronliklari bor edi. Biz unga javob berishimiz kerak edi, mashvara qilishimiz kerak edi. U mashvaralar bo'lindi. Bunday bir ochiq muxolifat bo'linsa, bo'lgan yo'q. Men sizga bir gapni aytaman, raimiz, Afg'onistonda sulh prosesiga u har kimning niyati nimadir, men shu tavsiya qilmayman. Men shuncha aytamanki, hech kim bunga moni bo'la olmaydi. Bir millat irodasi. Ayniqsa shu Afg'onistonga tashkil etilgan mana shu milliy musolaha kengashining o'zini faolroq hissa qo'shishi to'g'risida ta'kidlanganmi? Ahamiyatga egami demoqchiman. Raim esa bizni tushunganimiz temdi. Juda ham muhim. Qay bir tema muzokara, tolimi muzokara qilsinmi? Ishkarida siyosiy katakonlarimiz bilan muzokara qilaymi? Biz xorijiy hamkorlarimiz bilan muzokara qilaymi? Temni voydasi qilaymi? Bu ko'p qiyin bizda. Ana meni bilishimcha biz vazifamiz shu mahdudiyatni bilib, hududimizni bilib, nizom tayin qiladi, biz uni muzokara qilishimiz kerak. Bilozdan meni bilishimcha sho'ray va bir meniki emas. Va biz ta'kidimiz edi. Temni ta'kidi shu ediki, bir xilo bor. Sho'ray oliy musoliha shu sho'ro tezroq tuzalsin. Va bizda shu qonun lozdan va mamlakatni maslahati ham shuki biz ish qilamiz, uni sho'roga beramiz, sho'ro tasdiq olsin. Va hududimizni sho'ro tayin qilsin. Farzlar tayin qilmasin. Ochiq aytishim kerak. Katta bir xulo 3 oyda shu sho'roni bo'lmagan edi. Bu sho'ro bundan ilgari bo'lib tuzalsa edi. Mana endi Amerikada yangi jamhur rais bor. Amerikada siyosiy o'zgarishlar kelyapti. Shu siyosiy o'zgarishlarning ta'sirini Dohadagi shu muzokaralarda his qildingizlarmi? Qanaqa biron ta'sirga ega bo'ldimi yoki yo'q? Biz kelgan o'zgarish Amerikani Afg'onistonni xayrida bilamiz bu vaqtda. Bu chunki bizga ham bir sharik kerak, biroz subot fikrisi bo'lsa, bir tadovum bo'lsa polisida. Bir kun bir gap, ertan bir gap, gaplar ovushaversa, biroz qiyin tasmin oluv. Bu o'zgarishga Amerikada kelgan Afg'onistonda sulh kelishiga va sulh uchun men buni xayrga bilaman. Va buni ham aytayinki, o'tgan Amerikani idorasi ham tabiiy bir pursani ochuv qiyin, ammo bir pursani ochdi. Afg'onistonda shu urush nimasidan sulh tomonida unga bir tag'ir keldi. Meni bilishimcha bu musbat tag'ir edi. U ochilgani qiyinchilik bo'ladi. Rizoyatimiz shu u raqam biz xolapiz bo'lgan joy. Amerikani naqshi juda ham muhim. Juda ham muhim vakil edi bu prosaga. Har qancha biz Amerikaman sulh bo'limida bizga yordam bersa, meni nazarimda bu bizga yordam qiladi, ko'mak qiladi sulhga va sulh kelishiga. Bulozdan talablar uchun agar niyatlari sulh bo'lsa, meni bilishimcha Amerikaning mas'ulona chiqishi hammamiz xayrimizda. Mas'ulona chiqishi va bir u chiqish sulh keluvga sabab bo'lsa. Mana endi kelasi kunlarda siz nima qilasizlar? Nimalar bor sizlar uchun ko'p muhim bo'lgan narsa va qanday bir payon bermoqchisiz siz xalqga? 3 oyki biz gaplashdik. Oxirgi muvaffaqiyatlarimiz ham buni ko'rsatadiki, biz qilamiz qiyinchiliklarimizni muzokara va mufohima bilan hal qilsak. Va bu prosa bundan mutafovit va 90 dan mutafovit.
Bugün Afganistan sahibi bir nizam, ordusu var, hamma gapi var. Va millatdan ham xolimiz ki faolini sam olsinda. Shu raqam ki sam olyapti, shu raqam ki savol so'rayapti. Biz birdan emas, Tolibdan hammamiz. Millati dovishi haqiqatda chiqsa, quvvalroq chiqsa, meni nazarimda ikki tarafni vodor qiladiki bir doimiy sul uchun ketsa. Men jan sizga avvaldan aytdim. Hech kim, har kimning niyati o'ziga bog'liq. Kim sulh xohlaydi, xohlamaydi. Ammo hech kim Afg'onistonda sulhga moni bo'la olmaydi. Chunki millat xohlaydi. Birinchi martabaki millat, mardim ohista-ohista me'yor bo'layapti. Bu Afg'onistonga katta bir o'zgarish. Katta bir o'zgarish. Agar biz ham bekepmiz, millatdan namoyon qilamiz va majburmiz mardimimizga javob qaytarsa.